patlıyor diye doğum ameliyatı, bu da müşkül iş. Şunun için hem Amur Hakim'e ilgili asosyalat doktaki teklifin etmiş. Maniydi, İsmail Bey hem 6 aylık muhlet verdi onu yazmakta. Lekin ben bilemez onu yüreğini. Şangani, Abu Muhyiddin. Bu yazısı aklısına etibariye vazgeçmeden her bir karışka radiyo yazdı. Bunun üslubu şundaydı. Radiyya, radiyya, radiyya var. Bunu görgen hakimlik hem, amirlik hem zor eken de bunu kollaydı. Şimdi eken takin Abu Muhyiddin zaşları yetişmezden oradan çıkarmak şarttı. Tabarruk zamin nasaf ya'ni qarshida tavallud topgan kalom ilmi bo'yicha taniqli olim Tafsiratul Adilla, Bahrul Kalom, At-Tamhidli Qavoidi Tavhid kabi asarlar muallifi islomiy bilimlar ravnaqiga salmoqli hissa qo'shgan. Manbalarda keltirilgan ushbu ta'riflar ulug' ajdodimiz Abu Mo'in Nasafiga nisbatan aytiladi. Viloyat musiqali drama teatri jamoasi tomonidan sahnalashtirilgan navbatdagi spektakl alloma hayotini tasvirlab berdi. Qarib 9-10 asr atrofida Maturidiydi, imomi Maturidiyning izdoshlari bo'lgan Abu Mo'in Nasafiyni asarlari, o'zini ijodi haqidagi ma'lumotlar 9 yil, qarib 9 asr davomida bu sir saqlanib kelindi. Bu qaysidir bir bibliotekalarda, kutubxonalarda yotgan edi. Bu 20 asrga kelib kena bizga kashf bo'ldiki, Maturidiyning izdoshi bo'lgan Abu Mo'in Nasafiy bobomizni fiqh ilmida ko'rsatgan ilmlari, ularni yozgan kitoblari mana endi nashr bo'lib xalq taniy boshladi. Hozir O'rta Osiyoda desam bo'ladi yoki butun dunyoga desam bo'laradi. Maturidiy bobomiz haqida birinchi marta sahna asari yaratilishi. Bu sahna asarida mana shu aktyorlar bilan birgalikda Qashqadaryo teatri aktyorlari rol ijro etib turganimizdan o'zimizni bugun juda ham baxtiyor hisoblaymiz. Dunyodagi eng buyuk amallardan biri odamlarni birlashtirish, ularni haq yo'liga boshlashdir. Bilsangiz, asl hayot mazmuni ham shunda. Qisqagina umr davomida atrofdagilarni nizolashishiga yo'l qo'ymaslik, ahillikka chorlash chin insoniylik mezonidir. Abu Mo'in Nasafiy ham musulmon ahlini yagona e'tiqod sari jam bo'lish chaqiradi. Samarqand olimlari zikrida qand kitobi asarida Sharq va G'arbning olim va ulamolari Abu Mo'in Nasafiy ilmining dengizidan bahra topib, u taratgan ziyo nurlarini ko'zlariga to'tiyo qilib surtganlar deyilganligi bejizga emas. Bugun bizni teatrimizda yana bir yangi spektakl sahna yuzini ko'rdi. Nasaf Shodmonov asariga mansub Abu Mo'in Nasafiy spektaklini mana Toshkentdan kelgan ustoz san'atkorimiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Valixon Umarov sahnalashtirdilar. Bu asarda men Samarqand qozisi Nasrulloh obrazini yaratdim. Va spektakl tayyorlash davomida biz juda ham nima desam hali ko'p qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'ldik. Abu Mo'in Nasafiy haqida ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldik. Bu inson o'zimizni mana shu qadimiy Nasafdan chiqqan mana shu bir diniy fiqh ilmini juda mukammal egallagan olim u kishi. Teatrimizda yaxshi bir ijodiy jarayon bo'ldi. Valixon Umarovdan biz ko'p narsalarni o'rgandik. Men viloyatimizni, viloyat san'atkorlarini yangi bir spektakl bilan tabriklayman. Hammaga muvaffaqiyat tilayman. Sahna asari premyerasiga kelganlar moziyning olislarda qolib ketgan ilm chashmalaridan bahramand bo'lishdi va yana anglab yetishdiki, oltin va javohirlarga qiyoslangan bilim chindan toshga o'yilgan naqshdir. Shunday bebaho xazinani avlodlarga yetkazishni o'ziga maslak etib olgan vatandoshimiz faoliyatini har tomonlama chuqur o'rganish esa madaniyatimiz tarixini yoritishda muhim ahamiyatga ega. Chunki o'tmishda qolgan yorqin izlar kelajagimizni munavvar yog'dular bilan to'ldirishga ko'maklashadi.